O uylanadigan qizni ko'ryapsizmi? Qay oq kurtkadagimi? Ha, qizil kurtkadagi. Ha, qizil oq kurtkadagi bor-ku. Umuman bo'lmaydigan qiz. Butun mahallaga sinfdoshlar bor-ku, hammamiz gaplashgan. Nomi chiqib ketgan, bir ikki marta toqqaga chiqib kelganmiz. O'zim oramizda qolsa 1 yildan oshib gaplashgan. Nimalar bo'lmagan, qo'yib yuborasiz. U qizil kurtka nima qilyapti? U qizni oldi, uylanadigan qiz. Tanishtirib qo'yadim. Ammamning qizi. Ha. Singing low while I pop a bottle off of your chain swinging clang clang and it costs a lot bitch I'm-